Assalomu alaykum. Aziz kuzatib boruvchilar, mana xudo xohlasa, Taroq Qosim darvozamiz tayyor bo'ldi. Установка ga tayyor holatda. Mana yo'lga chiqib, xudo xohlasa, buni chiroyli qilib o'rnatib beramiz. To'y yetami? Краска si avtomobilli краска da bo'lgan. Garantiyalari 3 yil garantiya beramiz. Xudo xohlasa, bu darvozamiz Buloqboshiga установка qilamiz. 327 ga 370. Yondonlari 10 ga 10 dan bo'lgan. Profillarimiz 8 ga 4 dan foydalanganmiz. Ichlariga 6 ga 4 dan foydalanganmiz. Listimiz 1.8 lik. Xudo xohlasa, kimga sifatli ishlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Seximizda ham hop arzonroq, yumshoqroq ishlarimiz ham bor mana. Bunimiz xudo xohlasa штамповка high-tech varianti. 650 mingdan kvadrati. Bu yoqda yana shu tarafasi. Kazino, xudo xohlasa, kazinolar ham qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, tasvir bilan qoldirib qo'yamiz.